assalomu alaykum aziz tomoshabinlar bugungi mavzuyimiz juda ko'pchiligingiz qiziqib so'rayotgan zominlik reyderlar mavzusi oxirgi oh, marta men bu mavzuni negativ dasturning uch yuz o'ttiz ikkinchi sonida bir oy avval yoritgan ekann shundan so'ng biroz tanaffus olishga qaror qildim chunki buning sabablari bor edi zominlik reyderlar haqida juda ko'p gapirdim va hali yana aytilmagan gaplar juda ko'p oradagi tanaffus esa reyderlardan jabr ko'rgan tomonning iltimos edi chunki qamoqxonada muzaffar odina o'ktam usmon va o'sha sayyora kabilardan iborat oilaviy reyderlar uyushtirgan soxta ayblovlar bilan hibsga olingan insonlar qolayotgan edi ularning sudlari davom etayotgandi shuning uchun navbatdagi sudning qarori chiqquniga qadar biroz tanaffus oldik va nihoyat mana o'n birinchi may kuni navbatdagi sud qaror qabul qildi o'n birinchi may kuni toshkent shahrining jinoyat ishlari bo'yicha yashnobod tumani sudida advokatlar barchinoy imomova nozima oqilova hamda feruzaxon qurbonovalar hamda megatek avto mchj ishi doirasida ayblanayotgan o'n nafar shaxsga nisbatan olib borilayotgan jinoyat ishi ko'rib tugatildi va nohaqdan hibsga olingan advokatlar hamda o'n nafar ayblanuvchi sud tomonidan oqlandi va ozodlikka chiqarildi uch advokat ayolni nima uchun hibsga olinganidan xabaringiz bor barchinoy nozima va feruzalar sudlarda reyderlardan jabr ko'rgan tomonning manfaatlarini himoya qilishgani himoya qilishgandayam reyderlarning oyog'i ostidagi yerni yondiradigan darajada professional darajada himoyani olib borishayotgandi bu uch dovyurak advokatlar sudlarda reyderlar odina muzaffar o'ktam va usmonlarning barcha hiylavu nayranglarini faktlar bilan ochib tashlashayotgan edi sud jarayonlarida bu advokatlarning miltiqni o'qi kabi savollarga reyderlar javob topolmasdan dovdirab qolishayotgan edi agar ish shu tariqa davom etsa barcha makkorona rejalari tez kunlarda barbod bo'lishini anglagan zominlik reyderlar eng avvalo advokatlarni oradan olib tashlash rejasini ishlab chiqishadi reyder muzaffar ergashev avvaliga advokatlardan biri barchinoy imomovani sotib olishni rejalaydi biroq barchinoy reyderlarni bu taklifini rad qiladi shundan so'ng zominlik reyderlar barchinoy imomovani telefon suhbatlarini eshitib boruvchi qurilma sotib olish va uni ortidan kuzatuvchi ayg'oqchi qo'yish uchun harakat qilishadi muzaffar ergashevning ana shunday topshiriq berayotgani yozilgan audio yozuvni e'tiboringizga ilgari havola qilgandik hozir yana bir marta eshitib ko'ramiz bo'ladi <laughs> bo'ladi

parchinoy va boshqa advokatlar reyderlar tomonidan mutasil kuzatuvlar va bosimlar ostida ishlagan bo'lsalarda o'zlarini himoya strategiyalaridan bir qadam ham chekinishmadi o'z himoyalari ostidagi megatek avto hamda unga hamkor tashkilotlarning xodimlarini munosib tarzda himoya qilishda davom etishdi bundan jazavaga tushgan reyderlar soxta ko'rgazmalar bera oladigan sotqin hamkorlari yordamida uch nafar advokatni hibsga oldirishga muvaffaq bo'lishdi aybnomalar apil tapil to'qib chiqarildi va advokatlar barchinoy nozima va feruzalar o'tgan yilning iyun oyida panjara ortiga tashlanishdi advokatlarni hibsga olinishi nafaqat o'zbekiston balki rossiya amerikadagi advokatlar uyushmalarini xavotirga soldi ular o'zbekiston rasmiylariga advokatlarni qamoqdan ozod qilish talabi bilan maktublar yo'llashdi advokatlar jinoyat kodeksini qaysi moddalari bilan ayblanishgan edi advokatlar barchinoy imomova nozima aqilova hamda teruza Qurbanovalar o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining 232 moddasi sud hujjatini ijro etmaslik birinchi qismi 228 moddasi hujjatlar shtamplar muhrlar blankalar tayyorlash ularni qalbakilashtirish sotish yoki ulardan foydalanish moddasi ikkinchi qismi a b bandlari Aynan shu moddaning 3 qismi bir yuz oltmish yettinchi modda o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon taroj qilish uchinchi qismi a v bandlari 227 yuz yigirma yettinchi moddasi hujjatlar shtamplar muhrlar blankalarni avtomototransport vositalarining va ular tirkamalarining davlat raqam belgilarini egallash nobud qilish ularga shikast yetkazish yoki ularni yashirish ikkinchi qismi a bandi ikki yuz o'ttiz yettinchi moddasi yolg'on xabar berish ikkinchi qismi a b v g bandlari ikki yuz o'ttiz sakkizinchi moddasi yolg'on guvohlik berish uchinchi qismi a b bandlari bir yuz o'ttiz to'qqizinchi moddasi tuhmat uchinchi qismi a g bandlari bilan ayblanishgan mana shunday ayblovlar bilan advokat ayollar qamoqxonada o'n bir oy yotishdi ularni sog'liklaridagi muammolar oilalarida balog'atga yetmagan bolalari borligi uydirilgan jinoiy ishni olib borayotganlarni qiziqtirmadi chunki ularning qamoqda qolishidan manfaatdor bo'lgan juda katta kuchlar bor kuchli advokatlarni yo'ldan olib tashlashgan reyderlar och shoqollar to'dasi kabi megatek avto va uning hamkor tashkilotlarining mol mulklarini talon toroj qilishda bemalol davom etishdi barcha protsessual normalarga zid ravishda olib borilgan tergov natijalari sud zalida parchalanib ketdi har doim ham aslida shunday bo'lib kelgan ya'ni reyderlar sud zalida biron marotaba g'alaba qozonishmagan bir necha marta bo'lib o'tgan sud majlislarida tergovning advokatlarga nisbatan qoralagan delosidagi ishlar tasdiqlanmagan o'n birinchi may kuni advokatlar yana o'n nafar mahbus sud zalidan ozod etildi va oqlandi ular bilan birgalikda megatek avto ishi uydirilgan jinoiy ish sababli qamoqda o'tirilgan yana boshqa o'ndan ortiq xodimlar ham ozodlikka chiqishdi ana endi keling o'zbekistonni eng nomdor reyderlariga aylanib qolishgan odina muzaffar o'ktam usmon va sayyoralarning basharalariga yana bir bor ko'z tashlaymiz endi nima deysiz zominlik reyderlar sizlar o'zbekistonda adolat bizning cho'ntagimizdagi pulning taftiga qarab gapiradi deb o'ylaganmidingiz yoki kattalarga quda anda bo'lib qoldim endi istagan noma'qulchiligimni qilaveraman deb o'ylagandingiz sizlar reyderlikning ko'chasiga kirganingizda maqsadlaringiz osmon qadar edi ana endi istagan serdaromad tashkilotni bosib olaveramiz bizlarga birov miq etolmaydi degan o'y bor edi kallangizda o'sha kimlarnidir hay hayi bilan tug'ishgan jon qardoshingizni mulkiga boyligiga ko'z olaytirdingiz ukangiz tog'angiz bo'lgan bir tadbirkorning orqasidan hanjar sanchdingiz uning yuziga kulib qarab ukajon dedingiz tog'ajon siz otam kabisiz dedingiz va makkorlik bilan uning yemagiga ovqatiga zahar qo'shdingiz o'sha odam ibrohimjon g'ofurjonni bor yo'g'ini siz kabi bir xudo bexabar qarindoshlariga qoldirib chet o'lkalarga chiqib ketishga majbur bo'ldi va siz uning o'zbekistonda qolgan mulkini sovurishni boshladingiz oho sovurganda ham jon jahdingiz bilan xuddi ilgari qo'li tanga ko'rmagan bir gadoy singari talashib tortishib sovurdingiz go'yoki siz bu mol mulk va pullarni o'zingiz ishlab topgandek sizlarning pul va boylik oldi talvasiga tushishingizni ko'rib men har doim bitta savol qiynaveradi meni megatekning asoschisi ibrohimjon can, g'ofurjonov haqiqatdan ham mana shularni qarindoshimikan o'zi deb o'ylab qolardim odinaxoji g'ofurjonova siz ibrohimjon g'ofurjonovning opasi ekansiz opa bu onadan keyingi inson mening ham to'rt nafar opam bor ana shu opalarim esimni tanibmanki men uchun qayg'urishadi vatanda yurganimda menga borlarini berishardi hozir ham kunda kunora telefonga chiqishib ahvolimni so'rab turishadi rostimni aytay ana shu opalarim hayotda juda qiynalgan paytlarda ham mendan bir so'm pul so'rashmagan boshlariga tosh yog'ilsa ham biz yaxshimiz yaxshimizuki xavotir olma deb taskin berib turishgan hayotda boshimdan ko'p ishlar o'tdi va opalarim hamda yolg'iz akam har doim mening yonimda turishdi alloh ularning umrlarini ziyoda qilsin odina g'ofurjonova ukangiz ibrohimjonning sizga va oilangizga qilgan yaxshiliklarini menga o'zingizning atrofingizdagi yaqinlaringiz aytib berishdi bundan tashqari sizning o'zingizni ukangiz ibrohimjonni duo qilib maqtab alqab gapirgan ovozli yozuvlaringiz bor bizda ha endi hammamiz ibrohim hammamizni boshlig'imiz ibrohimjonda undan so'ramasdan hech narsa qilolmaymiz degan gaplaringizni tomoshabinlar hali unutishgani yo'q bu haqda ilgarigi avvalgi ko'rsatuvlarimda batafsil aytgandim sizni birorta oilaviy tadbiringiz to'ymi boshqami ukangiz ibrohimjonning yordamisiz o'tmagan toshkentdagi uyingizning ijarasi uyingizdagi xizmatkorlarning oylik maoshlari avtomobillar xizmati davolanishingiz uchun xarajatlar va boringki pardoz andozingiz va kiyimlaringizni pullari hamma hammasi ukangiz ibrohimjonning cho'ntagidan ketgan sizni hayotingiz bilan tanishar ekanman har doim pushkinning baliqchi va baliq haqidagi ertak asari yodimga tushaveradi tilla baliqdan avvaliga yangi tog'ora so'ragan baliqchining kampiri keyinchalik qasr uyini xizmatkorlarni xohlab qoladi keyin esa malika bo'lishni istaydi baliq hammasini bajaradi ishtahasi ochilib ketgan kampir endi barcha dengizu ummonlarning malikasi bo'laman deydi va shundan so'ng tilla baliq g'oyib bo'ladi kampir esa o'zining tomi qiyshiq eski uyida va oldida o'sha teshik tog'orasi bilan qolaveradi odinahoji g'ofurjonova unutmang sizning taqdiringiz ham o'sha baliqchi kampir baliqchining kampirini taqdiri bilan bir xil bo'lyapti esingiz borida etagingiz yig'masangiz oxiri teshik tog'orangiz bilan qolib ketasiz o'z jigariga qarshi urush e'lon qilgan birorta shaxs u hoh imperator bo'lsin xoh oddiy inson bu dunyoda qadr ham topmagan hurmat ham topmagan <Sessizlik> muzaffar ergashev reyderlarning reyderi hozirgacha aqlimga sig'dira olmay kim kimni yo'ldan urganini sizni boshingizni onangiz aylantirdimi yoki siz onangizni chalg'itdingizmi sizga shuncha yaxshilik qilgan tog'angizni choxga itarish va uning mulkini tortib olish g'oyasi eng avval o'ktamdan chiqqanmi yoki onangiz odina hojidanmi bu endi eski savol achinarlisi shundaki siz shu sharmandali g'oyaning motori ya'ni lokomotivi bo'ldingiz tog'angizni oldida yaltoqlandingiz aslida esa uni ko'zlariga qarab zarbani qaysi tomondan ursak natijasi yaxshiroq bo'larkan degan savolga pinhona javob izladingiz xodimlarni qo'rqitish ularga tahdidlar qilish bu sizning vazifangizga aylandi guruhingizni birinchi qadamlari soz keldi tog'ingiz ibrohimjon bo'layotgan ishlarni tahlil qilish va biznesni o'z qarindoshlaridan qutqarish yo'llarini qidirish uchun xorijga chiqib ketdi va siz boshchilik qilayotgan rederlar shundan so'ng qutirgandan quturdi megateka avtoni mol mulklari va pullariga qanoat qilmasdan siz yana bir bosqinchi tog'angiz o'ktam bilan hamkor firmalarga reyderlik hujumlarini uyushtirdingiz ikki ming o'n to'qqizinchi va ikki ming yigirmanchi yillarda sizning hisobingizda sakkizta firma paydo bo'ldi ularni tekshirishga kelgan davlat organlarini nufuzli rahbar qarindoshingizni nomini sotib qo'rqitdingiz siz hattoki o'zingiz tuhmat bilan qamoqqa oldirganlarni sudlari bo'layotganda o'sha nufuzli qarindoshingizga telefon qilib xo'jayin sudlarga bir og'iz aytib qo'ying deb hukmga ta'sir o'tkazmoqchi ham bo'lgansiz o'sha ovozingiz yozilgan audio yozuvlar bizda saqlanyapti uni tomoshabinlarga eshittirgandik biroq katta rahbarga yaqin bo'lgan qarindoshingiz xushyorlik qildi ertangi kunni va bu ishlar fosh bo'lib qolsa katta rahbarning g'azabini his qildi va sizga o'zing pishirgan oshni o'zing ish deganga o'xshagan javobni berish nazarimda natijada muzaffar ergashev sizning reyderlik komandangiz barcha sudlarda yutkazib keldi shu paytgacha aynan shu ishni ko'rgan sudyalar adolat chizig'idan chekinishmadi ishni xolislik va halollik bilan ko'rib chiqishdi siz shu paytgacha bo'lib o'tgan sudlarda sudyani birorta ham savoliga to'g'ri va aniq javob bera olmadingiz sudya bog'dan kelsa siz tog'dan keldingiz qolgan reder qarindoshlaringiz ham sud zallarida sharmanda bo'lishdi buni butun tomoshabinlarimiz ko'rishgan tog'angiz o'ktam opangiz sayyora akangiz bahodir ularning hammasini kimligi sud zalida ma'lum bo'ldi ular biron birorta sudda o'zlarini Megatech avto mch bir so'm haqqi borligini isbot qilib bera olishmadi sudyalar muzaffarning yolg'onlariga odinaning aljirashlariga o'ktam va usmonning tushunarsiz iddaolariga ishonmadi chunki reyderlar sudlarga birorta ham isbot va dalil taqdim eta olishmadi shunday qilib reyderlarni birma bir eslab o'tamiz o'ktam g'ofurjonov butun suvni loyqalatgan atrofidagi qarindoshlarini o'zining tug'ishgan akasi ibrohimjonga qarshi qo'ygan aslida mana shu kishi bo'ladi o'ktamni ko'zlarini hasad ko'r qildi hayotda birorta biznes loyihani oxiriga yetkazmagan el ichida o'ktam bankrot laqabini olgan o'ktam o'z akasi ibrohimjonning oydan oyga boyib ketayotganini ko'ra olmadi gullab yashnayotgan akasining megatek avto firmasiga hasad ko'zi bilan boqdi akasi boshqarayotgan kompaniyani bir bo'limida yetakchi xodim bo'lgan boshqalarni tushiga ham kirmaydigan oylik maosh olayotgan o'ktamning akasi topayotgan pullarni hisobotini ko'rganda ko'zlari o'ynaydigan bo'ldi shaytonga oshno bo'ldi akasini biznesini oilaviy biznes niqobi ostida tortib olishni rejalashtirdi va bu rejasini opasi odina va jiyani muzaffarga ilk bora gapirib berdi rostini aytish kerakki o'ktamni bu taklifiga avvaliga odina ham muzaffar ham ko'nmagan ular ochig'i o'zlariga shuncha yaxshilik qilayotgan qarindoshlariga xiyonat qilishni istashmagan biroq keyinchalik o'ktam tuzgan rejadagi mo'may pullarni xayoliy jarangi odina unin va uning o'g'li muzaffarni mahliyo qildi ular o'ktamning rejasiga qo'shilib olishdi keyingi voqealardan esa barchangizning xabaringiz bor reyderlar oilasida nafaqat prokuraturada balki ichki ishlar vazirligi tizimida ishlaganlar ham bor reyderlar bandasining faol a'zosi odinahojining qizi sayyora ergashova ichki ishlar vazirligining iste'fodagi podpolkovnik pedagogika institutini sirtdan bir balo qilib tugatgan sayyoraxon qanday qilib ichki ishlar xodimi bo'ldiyu qaysi xizmatlari evaziga militsiya podpolkovnigi darajasiga chiqqani bu endi butunlay boshqa bir hikoya hozircha biz sayyoraxonning reyder qarindoshlariga ko'rsatgan xizmatiga e'tibor beramiz sayyora ergasheva o'zining reyder qarindoshlariga yelkasidagi pagonlar yordamida ancha yordam ko'rsatgan masalan muzaffar va uktamning bandalarini bosimiga bo'ysunmagan firma egalarini o'sha ko'chalardagi yo'l harakati xizmati ya'ni gai xodimlari to'xtatib qolib ularni hech bir aybi bo'lmasada ichki ishlar idoralariga sudrab o'sha yerda ma'lum vaqtga qadar ushlab turishadi bu vaqt oralig'ida muzaffar ularning ofisiga bostirib kirib nima qilsa qilib chiqadi mana shu kabi xizmatlarning barchasini reyderlar sayyoraxon orqali bajarishardi bundan tashqari aynan shu sayyoraxon ukraina fuqarosi bo'lgan yana bir tog'asi usmon g'ofurjonovga o'zbekiston qonunlariga xilof ravishda o'zbekiston pasportini ham olib bergan shunday qilib cho'ntagida ukraina va qirg'iziston fuqarolik pasportlariga ega bo'lgan usmon g'ofurjonov o'zbekistonning pasportiga ham ega bo'lib oladi e'tibor bering o'zbekistonda ikki fuqarolikka yo'l qo'yilmaydi o'zbekiston pasportini olaman degan shaxs boshqa davlat fuqaroligidan chiqishi va o'zbekistonda muayyan yillar davomida yashab turishi kerak kim kim podpolkovnik sayyoraxonim buni bilishi kerakedi sayyora ergasheva bugun istefoda reyder qarindoshlari saxiylik bilan har oyda uyga keltirib berayotgan milliardlab so'mlarni qanotida uchib yuribdi kazo kazolarni satang ayollari qatnashadigan hashamatli ziyofatlarda ulardan ajrab qolmaslik uchun kiborlarcha yurib turish va raqs tushish sirlarini o'rganmoqda shahzod tursunov zominlik reyderlarning eng yosh vakili iste'fodagi podpolkovnik sayyoraning o'g'li uning reyderlig bosqinidagi roli qanday bo'lgan gap shundaki ibrohimjon <imitation> g'ofurjonovni juda ko'p narsalari shahzod tursunovning nomida bo'ladi nima uchun ibrohimjon g'ofurjonov o'zbekistonda o'z biznesini ochib yirik va omadli tadbirkorga aylangan bo'lsada u rossiya fuqarosi edi aynan mana shu holat ibrohimjonga o'zbekistondagi mol mulkini o'z nomiga rasmiylashtirish imkoniyatini ba'zan cheklardi akasining ko'nglidagi o'rinsiz xavotirni payqagan o'ktam jiyani muzaffar bilan gapni bir joyga qo'yishadi ular ibrohimjonga siz boshqa davlat fuqarosisiz mol mulkingiz o'z nomingizda bo'lsa turli qog'ozbozliklar va o'rinsiz savollar chiqaveradi aka shuning uchun hamma narsangizni biror bir yaqin qarindoshimiz nomiga rasmiylashtirib qo'ying deb maslahat berishadi o'z jigarlariga o'sha paytda qattiq ishongan ibrohimjon o'ziga qarashli bo'lgan xizmat ko'rsatish sohobchalari avtomobillar kvartira kabi mol mulklarni bir qismini sevimli jiyani shahzod tursunov nomiga rasmiylashtirib qo'yadi boshqa bir qismini o'ktam va muzaffar ko'rsatgan odamlarning nomlariga rasmiylashtiradi keyinchalik o'z jigarlaridan jabr ko'rgan ibrohimjon g'ofurjonov nima uchun muzaffar va o'ktam o'ziga bunday maslahatni berishganini tushunib yetadi muzaffar o'ktam odina va usmon o'z jigarlari ibrohimning boshqalarni nomidagi mol mulklari va boshqa moddiy boyliklarini barchasini o'zlariga rasmiylashtirib olishadi mana shu siz rasmda ko'rayotgan reydercha yigitni bir vaqtlar ibrohimjon o'zi tarbiyalagan oliygohdagi kontrakt pullarigacha to'lab to'yni ham o'sha juda hashamatli tarzda o'tkazib bergan eng katta rahbarning yaqin qarindoshini qiziga uylangan shahzod bugun reyderlikning harom luqmasi bilan o'z oilasini bemalol boqib kelmoqda reyderlarni eslab o'tar ekanman yana bir kishini ularning qatorida ko'raman bu zominlik reyderlarning shaxsiy oilaviy prokurori olimjon azimov bu kishi bugun poytaxt toshkentning yunusobod tumani prokurori nima uchun bu prokurorni reyderlarning oilaviy prokurori deyapman chunki prokuror olimjon reyderlar oilasiga kuyov bo'ladi odina hojining qizi dilafruzning turmush o'rtog'i bu prokuror yigit avval boshidan reyderlarni barcha harakatlaridan xabardor bo'lgan bizdagi ma'lumotlarga ko'ra u reyder qarindoshlariga doimiy ravishda qonunchilikdan konsultatsiyalar berib turgan qaysi mahinatsiyani qanday qilsa qonuniy ko'rinishda bo'ladi qaysi hujjatga qanaqa jumlani qo'shib qo'ysa o'sha hujjat qonunan boshqa ma'noga ega bo'lib qoladi sudlarda qanday javob berish kerak kabi maslahatlarni prokuror olimjon qaynonasi odinaxon va qaynog'asi muzaffarga doim berib kelgan albatta bekorga emas Redder qarindoshlari xizmatiga o'tgan prokuror kuyov kam bo'lgani yo'q bir vaqtlar ikki xonali kvartirasini remontiga pul qidirib yurgan olimjon azimov bugun toshkentning markazidagi hashamatli kotejning egasi ertami kechmi odina xoji ham muzaffaru o'ktamlar ham sayyorayu usmonlar uyushgan jinoiy guruh sifatida sudga tortilsa mana shu prokuror kuyov ham ularning qatorida birga ketishi kerak chunki u o'zi ko'rib bilib turgan jinoyatni yashirdi bosh prokuraturaga xabar bermadi o'zbekiston bosh prokuraturasi bugun o'z saflarini olimjon azimov kabi shaxslardan tozalab olish kerak mana shunaqa gaplar janob zominlik reyderlar 11 may kuni poytaxtning Yakka Saroy tuman sudida o'qilgan so'nggi qaror ham sizlarning foydangizga chiqmadi tom tom jinoyat ishini o'rganib chiqqan sudya sizlarning ya'ni reyderlarning iddaolari puch ekanini aniqladi va kutilganidek u sizlar qamatib yubormoqchi bo'lib hibsga oldirgan 12 nafar kishidan 11 nafarini sud zalidan ozod qildi nafaqat ozod qildi balki oqiladi ya'ni qamoqqa olinganlar nohaq panjara ortida o'tirishgan dedi muzaffar endi bunisiga nima deysiz siz va sizning hamtovoqlaringizni tuhmat shikoyatlari sabab uzoq vaqt qamoqda o'tirganlarni yo'qotgan sog'liklarini kim qaytarib berarkin sizningcha ularni uyda qolgan go'daklarni ko'z yoshlari badalini kim o'tarkin albatta siz reyderlar to'laysiz chunki oxiratda bu insonlarning haqlari sizlardan ularga olib beriladi muzaffar odina o'ktam sayyora va boshqa reyderlar sizlar juda ko'p odamlarning qarg'ishlarini oldingiz aynan sizlar ularni nohaq qamoq va tergovdagi azoblarga duchor qildingiz bilasizmi panjara ortida o'tgan har bir daqiqa vaqt judayam azobli bo'ladi temir eshikning har bir sharaqlab ochilishidan seskanib o'tirasiz u yerda sizni hech kim massaj qilmaydi xushbo'y suv to'ldirilgan suvlarda cho'miltirmaydi tirnoqlaringizga fransuz bo'yoqlari bilan ishlov berishmaydi anvoyi mevalar va antiqa dengiz taomlari u yerda faqat tushingizga kiradi sizlar shunchaki odamni shuncha odamni qamoqqa tashlatib ularni nohaq ayblab qanday qilib haromdan kelgan hashamat ichra maza qilib yashayapsiz siz nafsingiz yo'lida hattoki yana bir yaqin bir yaqin bir qarindoshingiz marhum g'ulom g'ofurjonovni oilasini ham tinch qo'ymadingiz ayab o'tirmadingiz u kishini ayoli kelinoyangiz bo'lgan savdo hakimovnadan kattagina firmasini tortib olishni mo'ljalladingiz tuhmat shikoyatlar va qalbaki ko'rsatmalar asosida savdo hakima nomidagi katta firmani ishini to'xtatib hibsga oldirdingiz nega bunaqasisiz boylik va pul insonni ko'zini shu qadar so'qir qilishi mumkinmi mü? marhum tog'angizni ayoli kelinayingiz savdoxon opa sizlarning qo'lingizdan har qanday qabiqlik kelishini sezdi va bola chaqasini olib o'zbekistondan chiqib ketishga majbur bo'ldi agar chiqib ketishmaganda muzaffar o'ktam va odina hoji sizlar o'sha ayolni bolalari bilan birga qamoqqa qoldirardingiz chunki faqat qamoqlarda panjara ortidagina siz o'z hukmingizni o'tkaza olasiz xolos pagonli qarindoshlaringiz yordamida ularga turli azoblarni bera olasiz menga aytib berishdi o'sha sizlar qamatib yuborgan insonlarning yaqinlari ularni qanday azoblarga duchor qilishgan ularni ko'pchiligini kasal holiga qaramay qamoqqa tiqishgan qamoqxonada ularga ataylabdan tibbiy yordam ko'rsatishmagan toki o'sha ular sizlar istagan qog'ozlarga imzo chekishmaguncha <laughs> nohaq qamoqqa olinganlar azob chekib yotishgan paytda sizlar qaysidir bir bazmda yulduz usmonova bilan qadoq urushtirayotgan edingiz nufuzli va kibor kimsalar bilan hashamatli yig'inlarda tango va valslarga tushib yurgandingiz biroq sizning aytganingiz bo'lmadi qarangki olloh bor ekan siz ollohni yo'q deb o'ylagandingiz va bir guruh insonlarni nohaqdan ey xudo ham yani bilmay qoladi de degan umid bilan azoblarga duchor qilgandingiz ularni sud ozod qildi 11 birinchi may kuni ularning barchasi oqlanib qamoqdan chiqdi endi sizni kim deb atash kerak qiyomatgacha yelkanizga ko'tarib boradigan gunoh yukingizni yaratgan egam yengillatarmikin siz kabi bo'lishni men bugun ochig'i dushmanimga ham ravo ko'rmas dim mendan ko'pchilik ibrohimjon va reyderlar o'zlari shu yaqin og'aynilar qarindoshlar ekan nahotki shu ikki tomon bir qo'yni so'yib bir qozon oshni atrofida yig'ilishib kelishib ketisholmaydimi deb so'rashadi savolga javob beraman ibrohimjon Can, g'ofurjonov reyder qarindoshlariga har doim ochiq bo'lgan murojaat qilib kelgan ularni muzokaralarga chaqirgan va hattoki o'sha yeb to'ymas qarindoshlariga ularning haqqi bo'lmagan boyliklarni ham taklif qilgan evaziga faqat bir narsa so'ragan xolos mening biznesimga aralashmang va hamjihat bo'lib yashaylik reyder aka uka va jiyanlarning fitnasiga uchragan ibrohimjon vaqtinchalik o'zbekistondan chiqib turishga qaror beradi shunda ham u ichkarida reyderlar bilan yuzma yuz qolgan xodimlari va hamkorlarni unutmaydi ularga va ularning oilalariga moddiy ma'naviy ko'magini ayamaydi o'z jigarlari bo'lgan reyderlardan xodimlari va hamkorlarini tinch qo'yishlarini ularni qamoqdan chiqarib yuborishlarini talab qiladi ibrohimjon g'ofurjonov hayotda o'zi minimalist ya'ni hashamat va boylikka ro'ju qo'ymagan inson sifatida tanilgan shuning uchun u opasi odina ukasi o'ktam jiyani muzaffar va boshqa qarindoshlardagi o'sha boylikka bo'lgan hirsni tushunmaydi u kishi o'zini topgan tutganini har doim qarindoshlari bilan baham ko'rib kelganini ilgarigi lavhalarda ham aytgan edim g'ofurjonovlarga qarashli oilaning birorta to'y marakasi ibrohimjonning moddiy ko'magi va yordamisiz o'tmagan bu oilaning birorta bolasi ibrohimjon tog'asining yordamisiz o'qimagan karyerasini qilmagan aytishlaricha g'ofurjonovlar oilasiga quda anda bo'lganlar ham ibrohimjon g'ofurjonovning biznes doiralaridagi nufuzi va nomi tozaligi uchun qardoshlik rishtalarini bog'lashga qaror berishgan menga aytishlaricha o'z yaqinlariga shohona hayot qilib bergan ibrohimjon g'ofurjonovning o'zi juda kamtarona yashagan negativ dasturida men g'ofurjonovlar oilasidagi biznesmen va reyderlar o'rtasidagi ziddiyat haqida ko'p gapirdim juda ko'p lavhalar tayyorladik menimcha bu mojaro hali nihoyasiga yetmadi reyderlar jazosini olmaguncha negativ dasturi bu voqeani yoritib boradi men hozir boshqa bir loyihani o'ylayapman juda ko'pchilikdan ibrohimjon g'ofurjonovning hayoti haqida video ko'rsatuv qiling degan takliflar tushyapti odamlar bugun ibrohimjon g'ofurjonovning hayot yo'liga u kishini o'sha biznesmen bo'lib shakllanishi bilan bog'liq voqealarga qiziqishmoqda menda bugun u kishining qirg'izistondagi hayot yo'li haqida anchagina fakt va materiallar yig'ilib qolgan bishkek va boshqa shaharlarda u kishini tanigan va bilganlar bilan aloqaga chiqyapman gaplashyapman hozirdan ochig'ini aytaman ibrohimjon g'ofurjonov hayot yo'lining pasti balandi kontrastlarga boyligi meni juda ta'sirlantirdi bugungi reyderlar u kishining hayotidagi birinchi reyderlar emas ekan ibrohimjonning hayot yo'lida yutuqlar va zafarlar bilan birgalikda juda katta qoyinliklar yo'qotishlar va kishi bilmas hujumlar juda ko'p bo'lgan ekan alloh nasib yaqin oylarda o'rta osiyoda va yevropa va amerika qit'asida tanilgan biznesmen ibrohimjon g'ofurjonovning hayot yo'li haqida kattagina bir necha qismdan iborat filmni e'tiboringizga havola qilamiz shunday qilib 11 birinchi may kuni sud zalidan zominlik reyderlar qamatib yuborgan o'n bir nafar xodim oqlanib chiqdi bular ichida uch nafar advokat ayol ham bor hozir qamoqxonada davlatbek ismli bir xodim qoldi xolos inshaalloh tez kunlarda u kishining ham mushkullari oson bo'lib ozodlikka chiqib ketadi mana qamalganlar ozodlikka chiqdi va shu bilan reyderlar yengildi bitdi deyishga lekin hali erta avval ham bo'lgani kabi reyderlar bu safar ham yiqilgan kurashga to'ymabdi deganlaridek sudning odilona qaroriga protest kiritishlari mumkin megatek avto ishi bo'yicha bosimlar va wa tahdidlardan nohaq ayblovlardan qochib chet elga chiqib ketgan 20 ga yaqin xodimlar bor sud ular bo'yicha ham o'z so'zini aytishi ajrimini chiqarish kerak biz esa zominlik reyderlar ishini yanada sinchkovlik bilan kuzatib boramiz o'zbekiston iqtisodiga milliard milliard zarar keltirgan zominlik reyderlar haqidagi yangi ma'lumotlarni negativ kanalida kutib qoling